bo'ldan bir so'm pul bermay boshqa qilmay. Bo'lmasam-chi, bitta ishlaydi ustobaga. Biz otdik-ku. Mana ma'lum ham buzdik-ku. Siz yig'ilishdi bo'lmadingiz-da. Nega? Mana shu yerda men yig'ilishdaman. Hallaman. Siz gapirishdan oldin sizlar ham eshitingda. Bo'ldi, eshitdim. Siz gapirasiz. Ya'ni siz bugun kunda kelib gapirasiz. Buzishdan oldin, ha? Toziligi. Sizga qonun ko'rsatishmadimi? Siz bilan aloqada. Yo'q, hamma hozir o'xshi gaplashaylik. Siz gapiraman. O'xshi gaplashaylik hozir. Bo'ldim gapimda. O'xshi gaplashaylik. Mana shuni majburlikdan. Mana qarang, bizda shuncha odamda kadastr bo'lmaydimi? Salom akam uyiga boramiz, kadastr hujjatini ko'taramiz. Kadastr hujjatini mavjud bo'lsa kadastrni ko'rib chiqamiz. Hozir mana opam gapirib turibdi-da, pul yana yo'q turibdi. Ochmanga qaranglar. O'shani menga qara, Shuhrat aka. Bizdan bir inson so'ragani yo'q. Men hammamizga dastur ruxsat so'ramasdan buzishni boshlashdi. Mana buzishdi, mana buzlandi. Yaqin bo'lishdi. Mana bizni ham yo'q bizni mamlakatdan buzib ketishdi. 18 ni qozi qo'yib berdi. 1 yil oldin. Aha. Krasnini 18 dedi. 18 ga qurdik. Endi hozir 22 deb o'tdi. Qizim sizni qachon bo'lgan? Qachon bo'lgandi? Nima deysiz? 10 yil oldin, 5 yil oldin bo'lganmi? 10 yil oldin 20 yil o'tgan. Noqonuniy qurilganmiz. Mana mamlak pulini mamlak qilib, qanchaqa qilib buzmamini buz deydi. Bu tomonda yurib buz dedi, bu yoqqa o'tib buzmamini mana buz deydi. Mana kecha bitta xonadonniki o'zlari mana menga yoki kadastr hujjat degani bu sizniki degani emas. Mana shu joy mana shuncha metr kvadrat degani tamom-u. Yo'g'a? Bu bizga qilish ham kerak emas ekanda. Kun uzga Toshkent viloyati Piskent tumanida istiqomat qiluvchi bir guruh fuqarolardan murojaat kelib tushdi. Murojaatni o'rganish uchun ijodiy guruhimiz bilan Piskent tumaniga yo'l oldik. Tumanning Birlik mahalla fuqarolar yig'iniga kirib borishimiz bilan yo'l bo'yida joylashgan uylarning devorlari buzilishi boshlanganiga ko'zimiz tushdi. Bular faqat 3 kungina to'satdan kelib qog'oz berishdi. 3 kun ichida buzasizlar dedi. Bundan keyin biz o'zimiz yugurdik-da, yig'iniga borib, nima qilasizlar, oshxonam bor, meni masalan shaxsan mana shu 4 balani endi yetishtirdim. Endi uyim uy bo'ldi. Joy bo'ldi. Mani ballarim 3-chi, 4-chi sinfda qolib ketgan. O'shaning uchun bitta o'zim qilganman betlarni. To'lovlari bormi? Betda oshxonam bor, molxonam bor, tualetim borsa hech qanaqa to'lov yo'q deb ustimizga anaqa olib keldi. Rabochi ishchilarda. Sirozi tez-tez buzasizlar. 3 kunda hech kim hech qanaqa sharoit bo'lmaydi-ku. Bizga gaplashganimizda 6 sroglar bor deganda, keyin kadastrni ham yangiladim. Kadastrni yangilayotgandan ham ulardan so'rasam, ular ham javob bermadi-da, men kadastrni yangilab beraverdi. Bu hujjatlari bor-a, hammasi. Hujjatlari bor. Lekin kechagindan so'rasam, yo'q, hech narsa to'lanmaydi. Bu qizil chiziqqa chiqqan yo'llikki bu deydi. Nega qurilish materiallarimchi, bizani oila a'zolarini qanaqaga olmaysizlarmi? Bizani prezidentimiz xalq bilan rozichilik qilib kelishilgan holatda buzilsin. O'shanaqada chiroyli imoratlar qurilsin degan. To'satdan kelib 3 kun ichida olib qo'yib, rabochilarni qo'liga tashab qo'yib qo'ysin demagan lekin. Dedik, ular melsalar bor, hokimlar bor. Ular oldida meni so'zim o'tmadi, sho'lka chiqib qoldik. Buzdi-udi buzvar. Mana hozir qo'shniga to'lib ketchiqmoqchi. Mana mana molxona, oshxonalarim yo'q. Ana-anaki gazlarim, mana ishchilar ishlab yotibdi. Hozir sharoitim yo'q. Mol ko'chada qolib ketdi. 3 kun ichida ham buzish mumkinmi aka? Ogohlantirib. A hech bo'lmasa 6 oy berish kerak edi dastur o'zingizga. Bizga qizi, a nega kadastr to'g'rilayotganda qilmang kadastrni. Biz ertaga yo'l olib o'tamiz demadi. Yaqinda qildirdim. Kadastr hali qo'limga tegmadi, hamma yo'g'i yangilaganman. Aholi vakillari bilan buzish ishlariga mas'ul mutasaddilar o'rtasida bahs-munozara bo'layotganiga guvoh bo'ldik. O'zini viloyat qurilish bo'yicha kotibiyat mudiri deb tanishtirgan Shuhrat Qo'chqorov aholi vakillariga buzilishlar nega boshlanayotganiga izoh berdi. Bu so'zlarga esa aholi vakillari unchalik ishonishmayapti. Ular hech qanday qarorsiz, bosh rejani ko'rsatmasdan, ogohlantirilmasdan buzish ishlari boshlangani, shuningdek buzish ishlaridan oldin kompensatsiya masalasi hal etilmaganligi, hatto bu haqda gapirilmasdan buzilish ishlari boshlab yuborilganligidan xavotirda qolganligini ta'kidlashdi. Shunga oldindan bo'yotgan narsa mana buni o'z-o'zidan bir so'm pul bermay boshqa qilmay. Bo'lmasam-chi, bitta ishlaydi ustobaga. Biz otdik-ku. Mana ma'lum ham buzdik-ku. Siz yig'ilishdi bo'lmadingiz-da. Nega? Mana shu yerda men yig'ilishdaman. Hallaman. Mana shu mana mahallam. Xo'p. Shuni ayting siz. Mana siz endigi narsani ko'r, mana mana. Nega buzadi? Xo'p, eshiting. Hozir buni kim qarovulli? Mana qarang, sizning uyingizmi bu xonadon? Yo, mana mahalla, qo'shni. Yaxshi, qo'shningizni dardi bilan men ham yashamoqchiman. Shuning uchun keldim. Agar men bugun
noqonuniy hatto harakat qilayotgan odam bo'lgan siz oldingiz kelmasdi. Yo'q, sizdan siz gapirishni oldingiz, sizlarni ham eshitdingda. Bo'ldi, eshitdim. Siz gapirasiz. Siz bugun kunda kelib gapirasiz. Buzishdan oldin, hozirligi sizga qog'ozdan ko'rsatishmadi. Kirib, misol uchun so'rovni ham berishgani yo'q. Kecha kech qurum bo'lgan narsaga ertalab kelganda buzgandan keyin hal qilamiz. Endi mana bu yerda bo'lmadi. Shuna bo'lar. Xotinim bo'ldi. Yine qaysi bu? Ha, u kirib ketdi. Shondalash, u boringlar, boring. Yozdirganlar. Eshitdilarmi? Mani bu yaxshi tushuntirdim. Yo'q, mana ham aytayotganimda endi. Hozir mana shu narsa deyishdan oldin ogohlantirish bo'ladi, biror bir qaror bo'ladi. To'xta tushimiz kerak. Nega? Siz kompensatsiya bo'ladi. Kompensatsiya bo'lsa, qonuniy hujjatingiz bilan endi uydanlik gaplashamiz. Hammasi qonuniy kirib gaplashamiz. Bilan aloqada. Yo'q, mana hozir o'xshi gaplashaylik. O'xshi gapiraman. O'xshi gaplashaylik hozir. Bo'ldim gapimni. O'xshi gaplashaylik. Mana shuni mana shu bir kompensatsiya siz kompensatsiya haqida gapiraman. Ofitsialni yozib olinglar. Siz bilan o'tirib, mana bularni holati boshqa. Bularni kiyimini razmeri menga to'g'ri kelmaydi. Meniki bularga, to'g'rimi? Sizni holatingiz bo'yicha hujjatingizni qo'yasiz, kadastr o'tiradi, hammasi qonuniyligi va hokazo gaplashamiz. Undan keyin biz yashay. Keyin yana o'zingiz shoshmay. Men sizga kelib hozir buzgandim. Yo'q, siz aytmadingiz, bo'yotdi. Boshqa nima bo'yotdi? 2 kundan beri bo'yotdi. Rustam aka. Aya yig'lamoqdi. Qayta qo'yaman deydi. Rahmat. Eshitdim, sizdan mani eshitdingda? Stop. Siz eshitdingiz. Men eshitdim. Mana oxirgi 2 kundan beri bo'yotdi. Olgan joyini buzdirotdi. Olgan gapini gapirotdi. Qaror ko'rsatayotgan yo'q. Nima bo'yotganini aytayotgan yo'q. Kimga nima yordam kerak deb so'rayotgani yo'q. Buzdiyotdi, bo'ldi. 5 metr bo'ladi, nima bo'ladi? Sizga nima yordam deb? Qarorni ko'rsatsin shu yigit. Vijdon ham ko'rsatsin. Familiyangiz aytoring. Ko'chatchi xola. Eshiting. Familiyangiz. Rustam aka eshiting. Rustam aka. Men hozir bir 50 ga yaqin aholi bilan zalda zo'r gaplashdim. Men bitta fikrga keldim. Men xalqdan birinchi so'radim. Bu qanaqasi? Siz keldi xalqiga obodonlashtirish, qonuniy hujjatlarni taqdim qilish. Bu yerga o'xshagan qaralmaydi mana. Men qarang, bizda o'sha shuncha odamda kadastr bo'lmaydimi? Kadastr qilinglar. Bu yo'q dedim. Men qarang, yo'q, o'sha siz aytayotgan narsa bor-ku. Qarang. Ko'rsatsangiz bo'ladi. Yo'q, siz aytayotgan narsani aytmoqchiman, men do'stlarim. Kecha ko'pchilik bilan gaplashdik. Hozir yana gaplashamiz. Undan olib uyiga kiramiz. Masalan, akamning uyiga boramiz, kadastr hujjatini ko'taramiz. Kadastr hujjatini bo'lsa kadastrni ko'rib chiqamiz. Men kecha uyiga ham kirdim. Men shu gapni aytdim. Mana shu hujjatman. Yana sizni yana aytdim. O'shani menga qara, Shuhrat aka. Bizdan bir inson so'ragani yo'q. Shuhrat aka. Shuhrat aka. Mana. Qani, mana shuni bizdan so'ragani yo'q. Mana, mana deyapti. Mana, men javob beraman. Eshiting. Bizdan boshqa gap yo'q sizlarda. Mana eshiting. Odamni himoya qilish. Eshiting. Odamlarimizga tegmang. Hozir odamlarni mana olib boringlar uyingizga. Ha. Mana odamlarni kechirib turibdi. Mana kiring, yuring, hammamiz kiramiz. Yuring, mana kiring. Mana uy. Bu odamni kecha o'zingizni yomon ko'rib bo'lgan. Yuring, mana uyga kiring. Mana yuring, mana birinchi sudan ko'raylik. Javob bermak kerak. Mana uchkizyapti odam. Mana 50-60 yil avval qurilgan. Bular bizaga qog'oz beradi. Noqonuniy qurilgan uy joylar uchun kompensatsiya to'lanmaydi. Lekin to'lanishi kerak. Ukaz bor, to'g'rimi prezident? Yo'q, yeringizni kadastri bor, hammasi qonuniy. Hammasi bor, Xudoga shukr. Endi qarang, mani uyim o'sha berilgan qizil chiziqdan 22 metr yo'ldan kirgandan keyin faqat 5 xonali uyim faqat bitta oxirgi devori qolyapti. Bu yoqdagi uylarim hammasi ketyapti. O'sha chiziqdagi bu yoqiga biz to'lamaymiz. Men ertaga qatta uy joy qilib, bola chaqam bilan o'zim pensionerman. Qana qilma uy joy qilaman. Oldinda mana qish kelib turibdi. Nega bu kompensatsiya to'lamaymiz deydi o'shanga. Bo'lsa-ku o'shani hal qilib bersanglar bo'ldi. Dasi ruxsat so'ramasdan buzishni boshlashdi. Mana buzishdi, mana buzishdi. Yog'i buzishdi. Mana bizda ham yo'g'ida olikdan buzishdi. 3 kunda agar buzilmasa, 3 kunda buzmasanglar o'zingizlar traktor olib kelib buzib tashlaysiz. Buldozer bilan. Buldozer bilan buzamiz deyshtdi. Sizani uylar noqonuniy qurilganmish. A lekin Krasnoliniyada bo'lgan joyga to'lanmaydi. Mani uyim pulni ketdi, men значит umuman hech narsa olmayman. Ko'chada bola chaqam. Kompensatsiya to'lanmaydi. Uy kadastri bor lekin hamma hech narsa so'ramasdan buzdiyapti. Bo'ldi. Men bugun egasi bizda. Magazin. 18 metrga deb kadastrdan qozi qoq berdi, biz qurdik. Hokimiyat.
Endi 22 22 metr bor. Endi qana qilib shuncha qurgan yana bu. Hali yana 22 dan tashqari arqani nima bo'lishini ham bilmaydi. Hali 22 22 metrda yana 5 metr yana tashab arqani nimaligini hali bilmaydi. Yo'q, mana men mashhuriy bo'yicha savol. 18 ni qozi qoq berdi. Ko'p o'tdi 1 yil oldin. Aha. Krasniyni 18 dedi. 18 ga qurdik. Qanaqadir to'lovlari qilib kompensatsiya. Hech qanaqa bermaydi. Biz yo'q pul bermasdan uje buzish kerak. Odamlar yo'q hali hech qanday. Faqat o'r kraska ko'tarib chiziq chizdi, bo'ldi. Qog'oz ham so'ragani yo'q, kadastr ham so'ramadi, oladigan pulni ham so'ramadi, aytmadim hech narsa. Buz bo'ldi, boshqa gap yo'q. Qizil chiziq qachon bo'lgan? Qachon bo'lgan? Nima deysiz? 10 yil oldin, 5 yil oldin bo'lganmi? 10 yil oldin 20 yil o'tgan. Noqonuniy qurilganmiz. Hammasi kadastr, qizil chiziq 18 yil bo'lgan. Kadastr, kadastr. Men qurdik. Ega emas deb ham gapirishdi. Ertak to'y qilishim kerak. 16 iyulga to'y belgilab qo'yganman. Men hozir qatga olib boraman. Bala chaqamni, otamni qatga olib boraman. Men bilan mahalla ham kelib xabar olgan. Kecha kelib uyini buz dedi. Mana mana qo'lini mana qanchaqa qilib buz mamini buz dedi. U tomonda yurib buz dedi, bu yoqqa o'tib buz mamini mana buz dedi. Ularning aytishicha mutasaddilar bizning oldimizda shunaqa gapirishyapti. Lekin ertaga yana buzishni davom ettirishadi. Bizning uylar noqonuniy qurilmagan. Ular 50-60 yil oldin qurilgan. Masalan, mening uyim 5 xonasidan 1 xonasi qolyapti. Qolganiga to'lamaymiz deyishyapti. Men ertaga qayerdan mablag' olaman? Shundan so'ng aholi vakillari va mutasaddilar bilan birgalikda uy joylarining hujjatlari bilan tanishib chiqdik. Aytish kerakki, ba'zi uylarning hujjatlari bor, ba'zi uylarniki esa kadastr qilingan, lekin qizil chiziq tortib qo'yilgan. Masalaning chigal tomoni, aholi ham kadastr hujjatiga asoslanib uylarni qurgan va foydalanganlik uchun soliq to'lab kelgan. Avvaliga yo'ldan 18 metr uzoqlikda qizil chiziq hisoblangan. Odamlar shunga asosan ham o'z uy va devorlarini tiklagan. Ammo buzilishga bosh-qosh bo'layotganlar esa yo'l o'qidan 18 metr emas, 22 metr hisoblab buzilish ishlarini boshlamoqchi. Dastlab 18 metr bo'lgan va hozirda 22 metrlik qizil chiziq. Shuningdek, 50-60 yil oldingi reja bo'yicha izoh olish maqsadida tuman hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari Sunnatullo Isoqulovga yuzlandik. Piskent tumani markazida ikkita asosiy ko'chamiz bor. Amir Temur va Bobur ko'chalari. Bu ko'chada 9 ta mahalla joylashgan. Asosiy ko'chalarimizdagi Amir Temur ko'chasi bo'ylab bizning bosh rejamizga asosan 18 metr deb belgilanib tasdiqlangan. Hozirgi kunda yana kun talabidan kelib chiqib o'sha tasdiqga ko'ra uy joylar umuman buzilayotgani yo'q. Uy joy buzilishi to'g'risida xonadonlarga, uy egalariga tushuntirib aytib chiqyapmiz. Faqat uydan tashqari bo'lgan yo'l qizil chizig'iga tushgan, o'z boshimchalik bilan tegishli ruxsat beruvchi hujjatlarsiz qurilgan qurilmalar, devor, hojatxona, molxona, bostirma va boshqa qo'shimcha binolarni o'rnatilgan tartibda Amir Temur ko'chasini eski bundan 30-40 yil avvalgi holatiga, asli holatiga qaytarish bo'yicha ish ketilmayapti. Shuning uchun ushbu qurilmalarni buzish uchun kompensatsiya to'lovi to'lanmaydi. Agarda xonadonlarda biz shuncha tushuntirishimizga qaramasdan ko'p joylarga murojaat bo'ldi, uyimiz buzilyapti deb. Yo'q, uy joylari umuman buzilayotgani yo'q, yoki bo'lmasa uy joy buzilishi to'g'risida biz ogohlantirish xati ham bermaganmiz, hech qanday xabar bermaganmiz. Bizda umumiy Amir Temur ko'chamiz bo'yicha 5 km, Bobur ko'chasi bo'yicha 2 km masofadagi o'sha yo'lni tartib obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlarini bajarish uchun ushbu ishlar amalga oshirilyapti. Hozirgi kunda asosiy yo'limizda ko'rib turibsizlar, juda ham serqatnov Amir Temur ko'chasida bir qancha juda ham ichki ishlardan, yo'l harakati xavfsizligidan olingan ma'lumotlarga ko'ra juda ham ko'p yo'l transport hodisalari ham bo'layotganligi uchun asosiy qismi o'sha piyodalarni aybi bilan bo'ladi. Chunki o'tish yo'lni kesib o'tish belgilanmagan joylardan ham o'tish holatlari kuzatilyapti. Sababi piyodalar yo'lakchasi mavjud emas. Agar mavjud bo'lsa ham talabga javob beradigan holatda emas. Sababi o'sha fuqarolar tomonidan ushbu qurilmalar chiqib, qurib olganligi uchun. Shuning uchun birinchi navbatda yo'l piyodalar yo'lakchasini tashkil etish va kommunikatsiya tizimi, gaz, elektr yoki telekom liniyalarini tortilishi uchun birinchi navbatda yo'lni o'z mintaqasini oshyapmiz. Demak, hozir bu plan qachon tasdiqlangan o'zi?
Bu plan 2010 yılda Vazirlar Mahkemasının tegishli qarori bilan Piskent shahrining bosh rejasi tasdiqlangan. 2010 yılda tasdiqlangan. 2012 yılda yani o'sha ko'chaning markazidan 18 metr, to'g'rimi? Bu plan belgilangan. Bu plan bo'yicha. Lekin masalan aholining e'tirozi bo'yicha masalan 18 metrdan bu yoqda qurganmiz. Ya'ni o'sha 18 metrda qoldirganmiz. Ichkaridan qurganmiz, lekin hozir 22 deb beryapsizlar ekan. Biz bu joyda sinos 22 metr buziladi deb bermaganmiz. Hozirgi kunda yer bo'lim kadastr topshirig'iga ko'ra 22 metr masofada joylashgan bino inshootlari xatlovdan o'tkazildi. Qizil chizig'imiz 18 metr, lekin qurilish o'rni 22 metr bo'lishi kerak tartibda. Ya'ni u nima bo'ladi? Baribir 22 metrgacha 22 metrda olinishi kerak. Olinadi. Hozirgi kunda faqat xatlovdan nima 18 metr xatlov xatlovdan o'tkazish maqsadida 22 metrni hozir belgilab chizig'ini chizib ketdi. 18 dan 22 gacha bo'lgan oraliqdagi mulklarga kompensatsiya to'lanadi. Hozir 18 metrdan ortig'iga uy joy bo'lib tegishli hujjatlari mavjud bo'lsa kompensatsiya to'lovi to'lanadi. Demak, o'sha to'lanmaguncha buzmaydi. Buzilmaydi. Va bu endi amalga oshirilyapti. Mana oradan 8 yil 9 yil, to'g'rimi? Ne. O'sha 8 yil 9 yilda orasida masalan kadastr qilib ya'ni kadastrni hujjatiga ishonib bino ko'targan 18 metrdan ichkaridagilar demak hammasiga kompensatsiya to'lanadi. Hozirgi kunda hozir siz bilan aylanib ko'rdik. Bundan 50 yil, 60 yil avval qurilgan bino inshootlari qizil chiziqni saqlagan holda 18 metrdan keyingi holatda, ya'ni o'sha 22-18 orasidagi oralig'da bino inshootlar qurilgan 50 yil avval. Bu yo'limizda yo'l kengayotgani yo'q, yoki bo'lmasa uni toifasi o'zgarmadi va davlat va jamoat ehtiyojlari uchun olinmayapti. O'sha qizil chiziqni avvalgi eski holatiga qaytaryapmiz. Asosiy sababi biz siz bilan hozir kadastr hujjatlarini ko'rdik. Aynan o'sha 18 metr masofadagi joylarda qizil chiziq tortilganini ko'rsatdim. Qizil chiziq bilan belgilab o'tilgan. Kadastr hujjati tayyorlangan texnik chizmalar. Lekin uni egaligini berish masalasi ko'rib chiqilayotganda u joyga qizil chiziq tortilib, noqonuniy qurilma deb belgilab qo'yilgan. O'z boshimchalik bilan. U kadastr hujjatini har birta kadastr hujjatini da belgilangan qizil chiziqdan ko'rsatilgan. Boya syomkada ham o'zingiz oldingiz shu joy. Tartibga solish ishlari haqiqatan ham Vazirlar Mahkamasining 2006 yildagi 97-sonli qarorida mulk huquqiga ega bo'lgan va davlat va jamoat ehtiyojlari uchun yer maydonlari olinganda kompensatsiya to'lovi to'lab berilishi kerak. Lekin hozirgi kunda biz bu holatimizda faqatgina yo'lni o'rnini eski holatiga qaytaryapmiz. Biz yo'lni kengayishi ko'zda tutilmayapti. Yoki bo'lmasa birorta yangi qurilma qurilish ko'zda tutilmayapti, davlat va jamoat ehtiyojlari uchun olinmayapti. Shuning uchun faqatgina bu ko'chada ko'pchilik chiqqanligi uchun sizlarga murojaat bo'lgan, buni o'rnatilgan tartibda fuqarolarning o'z xohishi bilan birgalikda bartaraf etilishi kerak. Agar haqiqatdan ham 18 metr masofada mulk egalik huquqi belgilangan bo'lsa, tagidagi 18 metr ichida loyiha smeta hujjatlarini tayyorlagan holda tegishli tuman hokimligidan yoki bo'lmasa tuman arxitektori tomonidan loyihalar tasdiqlangan bo'lsa, unda tovon puli to'lab beriladi. Hozir buzilishga ogohlantirish berdingizmi? Ogohlantirish xati oxirgi 1 yil davomidan beri muntazam berib borilyapti. Har bitta xonadonga va har bittasini xabardor bo'lish uchun har bitta xonadonga o'sha kirish qismiga kattalashtirib yozmam chiqilgan. Yana qaytadan. Ular ro'yxatga olingan, kadastr xatlovdan o'tkazilgan. Bu bo'yicha qaror bor, sudda hokim qarori bor. Sudda qaror yo'q. Bunga gen plan Toshkent bosh planlik tomonidan tasdiqlangan, ishlab chiqilgan va Vazirlar Mahkamasi tomonidan ushbu bosh rejamiz tasdiqlangan qarori bilan bor, mavjud. Buzilish bo'yicha, o'sha tozalash. Buni tatbiq qilish bo'yicha. Toshkent bosh planlik tomonidan ishlab chiqilgan bosh rejani tasdiqlab berilgan. Unda sizlar qarorsiz ham buzish vakolatiga ega bo'lasiz. Shunday. Agargina qonuniy kuchga ega bo'lib, loyiha smeta hujjatlari bilan tegishli tashkilotlarning ruxsati bilan qurilgan bino inshootlari mavjud bo'lsa, unga alohida buzish to'g'risida va unga kompensatsiya to'lov to'g'risida qaror chiqarib beramiz. Hokim o'rinbosarining izohi bizga bir oz tushunarsiz bo'ldi.
Uning so'zlariga ko'ra, ya'ni 50-60 yil oldin qurilgan bino va inshootlar yo'ldan 18 metr uzoqlikdagi masofada qurilgan. Lekin bu yo'limizda yo'l kengayotgani yo'q. Uning toifasi o'zgarmagan va davlat va jamiyat ehtiyojlari uchun olinmayapti. Eski chiziq oldingi holatiga qaytarilyapti xolos. Ya'ni bu joylarga kompensatsiya to'lanmaydi. Yangi yo'llar qurilib, fuqarolarning yashash sharoitlari bundan-da yaxshilangani yaxshi albatta. Biroq barchasi prezident aytganidek xalqni rozi qilib, qonun talabidan kelib chiqib buzilish va qurilish ishlari olib borilsa, bundan oddiy xalq vakillari aziyat chekmasa, maqsadga muvofiq bo'lar edi. O'ylaymizki, yuqori turuvchi tashkilotlar bu masalani yana bir bor o'rganib, ijrochilarning qonuniy harakat olib borishi ustidan nazorat o'rnatishadi. Qonuniylikni ta'minlashadi.